Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi raisligida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar, sanoat vazirlarining uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tadbir kun tartibidan Shanghay hamkorlik tashkiloti va mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlarning sanoatni rivojlantirish manfaatlari yo'lida o'zaro hamkorligini yanada kengaytirish, kooperatsiya asosida sanoat ishlab chiqarish hajmining barqaror o'sishini ta'minlash, qo'shma investitsiya loyihalarini amalga oshirish kabi masalalar o'rin oldi. Tafsilotlar muhbirimiz lavhasida. Nufuzli tadbirda delegatlar dastlab Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning sanoatni rivojlantirish borasida o'zaro hamkorligini yanada faollashtirish masalasini tahlil qildi. Qayd etilganidek, sohada yuqori manfaatdorlikka erishish uchun qo'shma investitsiya loyihalarini birgalikda amalga oshirish, bu borada yangi texnologiyalarni joriy etish, tarmoqlarga moddiy va moliyaviy resurslarni jalb qilish, tizimda mehnat unumdorligini oshirish va sanoat mahsulotlarini diversifikatsiya qilish zarur. Bugungi kunda asosiy ko'tarilgan masalalardan bittasi davlatlar korxonalarini o'zaro hamkorligini oshirish, ishlab chiqarishlarda bog'liqligini yuzaga keltirishdan iborat bo'ladi. Asosan biz Shanghay hamkorlik tashkiloti a'zo davlatlariga o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni va korxonalarni salohiyatini ishlab chiqarish potensiali, ular bilan bog'lash imkoniyatlarini ko'rsatib berish bo'ladi. Bundan tashqari yana tarmoq korxonalari bo'yicha o'zaro yo'nalishlarni bog'lash. Masalan, elektrotexnika sanoati, zargar sanoat yoki bo'lmasa farmatsevtika sanoatida ushbu davlatlar bilan o'zaro hamkorlikni kengaytirishdan iborat bo'ladi. Muloqotlar doirasida bir qator muhim hujjatlar loyihalari ko'rib chiqildi. Хотел бы, во-первых, выразить благодарность узбекистанской стороне. Fursatdan foydalanib, avvalo O'zbekiston tomoniga mana shu nufuzli uchrashuvni a'lo darajada tashkil etilganligi uchun chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Biz ushbu tadbirda bugungi dunyo miqyosidagi vaziyatdan kelib chiqqan holda mamlakatlarimiz sanoat salohiyatini birgalikda rivojlantirish yuzasidan takliflar ishlab chiqmoqdamiz. Bu yerda ko'rib chiqilayotgan har bir loyiha teng manfaat asosida bo'lishga alohida e'tibor berilmoqda. Sanoatni rivojlantirishda bugunning talabi tarmoqlarga yangi know-how'larni olib kirish, davlatlar bilan o'zaro kooperatsiya aloqalarini mustahkam o'rnatish hisoblanadi. Shu bois ushbu masala tadbir kun tartibining asosini tashkil qilmoqda. Tadbir doirasida ishtirokchilar O'zbekistonning mavjud sanoat salohiyati va kooperatsiya amaliyotini namoyish etuvchi ishlab chiqarish jarayonlari bilan yaqindan tanishdi. Ko'rgazma doirasida delegatsiya a'zolari stendlarga qo'yilgan mahsulotlarga qiziqish bildirib, mamlakatimiz ishlab chiqarish quvvatlari bilan o'zaro hamkorlik qilish borasida kelishib olishdi. Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar ichida O'zbekistonning zargarlik sohasidagi salohiyati yuqori hisoblanadi. 2019-yilda bu sohada prezidentimiz farmonlari bilan inqilobiy islohot amalga oshirildi va bu narsa faqatgina mahalliy zargarlar emas, balki xorijiy mamlakatdagi tadbirkorlarni ham jalb qilyapti. Bugungi O'zbek zargar sanoati stendida qo'shni davlatlardan investitsiya bo'yapti. Ham mahalliy tadbirkorlar, ham xorijdan kelayotgan tadbirkorlar O'zbekistondagi zargarlik salohiyatini ko'rishyapti. Xususan Hindiston davlati, Pokiston davlatidan juda qiziqish bildirildi bizani sohaga. Bilamizki, Hindiston brilliant toshli bo'yicha dunyoni ta'minlayotgan davlatlardan bittasi. Hamkorlik qilish masalasi bo'yicha gaplashildi va bundan tashqari Pokiston davlati ham o'zining qiziqishini bildiryapti, chunki shart-sharoitlar qonunchiligiga yaratilgan imkoniyatlarni tushuntirib berilgandan keyin O'zbekistonga kelib ishlash yoki hamkorlik qilish, qo'shma korxonalar ochish masalasida ikki tomonlama gaplashdi. Kunning ikkinchi yarmida mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar sanoat siyosati bo'yicha kengashining navbatdagi yig'ilishi ham bo'lib o'tdi. Tadbir yakunida ishtirokchilar sanoat sohasidagi o'zaro hamkorlik yuzasidan kelishuvga erishdi.